Bugungi ishlardan lag'mon shunaqa bir bo'ldi. Bunda bo'lgan holat, qishga tayyorgarlik qilamiz deb kelishgan ekan. Benzin bak yana mana edi. Hech qanaqa ko'tarilmagan. Mana endi bu bag'da bo'ladiku, endi har doimgida gaz ballonni ulush kerak bo'ladi. Biz olmasda orqasiga chorlab montajini qilib beramiz. Joyini ko'rsatib qo'yaman. Qayerda bo'lsa ham qilsani chiroyli bo'lishi kerak. Mana qalingina profil qilib, bo'lgan qilib, mahkam qilib, tepasi polotni gantashi cho'tga quyildi. Oddiy pistolet sig'adigan bo'lindi. Mana orqa tomoni ko'rinishlar. Nimaga buni orqaga ulangan deyilsa, buni qishi yaqin injektorlik qilinayotgan. Mana ulangan. Injektorlikni mana shunaqa qilib svar qilinadi, flanslar qilib chiqiladi. Tayyor bo'ldi. Shuni nasos qo'yadi, zavet qiladi, bo'ldi. Qishda umuman qiynalmaydi. Nomer ham to'sib turadi bak. Chiroyli bo'ldi mana.